Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Детский bolajonlarning kiyim kechaklarini katta aksiyada deb aytdingiz. Shuning uchun shularni narx navolari bilan asta sekin tanishtirib o'tsangiz. Yine bunda pijamami, ana bu. Yo'q, bular двойка bo'ladi. Asosan bog'cha yoshidagilar, bog'chachilardim yaxshi, удобный ishni havo kiymakini. O'zlarimiz 60-70 sotilgan vaqtida hozir bahor sezoni yomg'irchilik bo'lgani uchun hozirda 50 ming so'mlik скидка da qo'yibmiz bularni. Keyin bu yerda yana shunday qo'shsha ko'ynakchalarimiz bor, yana ko'rsatamiz. Bular birinchi, ikkinchi klasslargacha razmerlari topiladi. Bularni выбор laridan dim ko'p assortimentlari, kelsalar yana ham o'zlari ko'raveradi. Har xilidan bor. Yoshini aytsa, razmerini o'zlarimiz topib beramiz. Shu yerdagi hamma vajingiz 50 ming so'mdanmi endi? Bu yerdagi hamma o'zimiz 50 ming so'm. O'g'il bolalar uchun ham bor ekan. Bor yana. Bular yana 1 yoshdan 5 yoshgacha razmeri to'g'ri keladi. Xitoy narsalari hozirda 50 ming so'm скидка, lekin o'zlarimiz 70 mingdan sotib turaylik. Hozir сезонный narsani yana ko'rsatib o'taman. 50 ming so'mdan скидка. Nesi materiali ХБ o'xshaydi, ХБ variant ekan. 100% yuvib, siqib, rang ham o'chmaydi, qotishga ham bo'lmaydi, 100% garantiya beramiz bu narsalarimizga. Keyin bu yerda yana ulug'roq bolalarimizga endi futbolkalar ham bor. Bular 6-klass bolalarcha razmerlari to'g'ri keladi. Bu kuru futbolka axir. Bu futbolkani o'zi. Buni arzonroq variantlari ham bor. Keyin shunday qo'sha shortlarimiz ham bor. Bularni ham razmerlari 6-klass bolagacha topiladi. Eng ulug'isi shu 13 yoshlar bolalargacha topiladi bularni razmerlari, выбор lari yana ham ko'p. Kelsalar yoshini aytsalar, yo klassini aytsalar topib beramiz. Qo'sha rubashkalarimiz bor. Bular ham katta yoshli qizlarimizgacha to'g'ri keladi. Razmerlarini topib beramiz aka. И bu yerda o'g'il bolalar uchun ham shunday xo'sh shayfinkalarimizdan bor. Bularni ham katta-katta razmerlari bor. Yoshini aytsalar razmerlarini topib beramiz. Sifati a'lo darajada original Xitoy etiketkalari bilan ko'rsatamiz bu narsalarimizdan. Keyin yana 50 ming so'mlikda shunday шортик variantlarimiz bor. Bular yozgi bo'ladi, ХБ narsalar. Bularni ham katta-katta bolalar uchun ham razmerlari bor. Xohlasangiz shu narsani chovri variantlari bor hozirgi havoga. Yana ko'rsatib o'tamiz. Yine to'ylarga kiyish uchun buni ham katta-katta bolalar uchun ham razmerlari topiladi. 1 yoshdan 13 yoshgacha razmer hammasidan ranglar bilan topiladi. Hammasi 50 ming so'm axir. Hammasi 50 ming so'mdan bo'ladi. Bu yerda yana jinsi variantlari ham bor. Bularni ham razmerlarini aytsalar topib beramiz. Har xil выбор lari bor. Yine shu poplin ko'ynak ishtonlaringizdan boshlab. Yine bu poplin ko'ynak ishtonlarimiz yine ajoyib ishtonlari bilan birga 30 ming so'm narxda bo'ladi. Buni razmerlarini ko'rib 5-6 yosh qizlarga полный to'g'ri keladi. Undan kichik razmerlarni ham topib beramiz. Keyin ishini Xitoy двойка larimiz bor, 100% ХБ bo'ladi, 30 ming so'mdan bo'ladi. Bularni bemalol boshqa yerlardan so'rab kelaversinlar. Razmerlari 4 30 ming. yoshgacha bo'ladi aka. 1 yoshdan 4 yoshgacha to'g'ri keladi. Razmerini aytib o'tamiz. Keyin shunday Xitoy ko'ynakchalarimiz bor. Razmerlari, ranglari topiladi 30 ming so'm aksiya bahoda, lekin boshqa vaqt qimmat sotilgan shu ko'ynaklarimiz. Keyin bu yoqda qo'shra shunday двойка larimiz bor. Bularimiz 50 ming so'mdan bo'ladi. Razmerlari 6 yoshgacha to'g'ri keladi. Kattaroq qizlarimizga shunday ko'ynak ishtonlarimiz bo'ladi. Ko'ynak ishtonlarni ham ko'rib tursiz. Bular 5-6 yoshlarcha to'g'ri keladi. Puli 40 ming so'mdan bo'ladi. Materiali poplin bo'ladi. Keyin xo'sh, shunday ko'ynakchalarimiz bor. Bular ham скидка bahoda, tovarlari dim ajoyib, original narsa bu narsalarimiz. Yana ko'rsatib o'taman hammarini. Bularımızın narxi 80 ming so'm bo'ladi. Shunday xo'sh, ko'ynakchalarimiz bor. Bular ham скидка bahoda, yine ajoyib narsalarimiz. Razmerlari 3-4 klassgacha razmer topib beramiz. Puli 60 ming so'm bo'ladi. Keyin kattaroq qizlar xafa bo'lmaslik uchun ishining ko'ynakchalarimiz bor. Bularni ham razmerlarini topib beramiz. 3-4 klassgacha puli 90 ming so'm bo'ladi. Yuvganda girish chiqqanmidi axir bular? Bular yuvganda girish chiqqanmidi? Ham yuvgandan keyin o'tib bosish shart emas bularning Ha, tovarini. shart emas ham. Bular shart emas, o'zi o'zidan bo'lib turaveradi. Lekin Shart ХБ emas. varianti ekan. ХБ originali. Keyin yana ham katta qizlara 6-7 klassgacha ishini xo'sh jinsi ko'ynaklarimiz bo'ladi. Bularning bahosi 150 ming so'mdan to'g'ri keladi. Katta-katta razmerlari bor. Xo'sha ishini ko'ylakchalarimiz bor. Bular Bu xo'sh kichkina ekan qizlarimizga ikkisi. to'g'ri keladi. Juda chiroyli bo'lib turadi bu narsalarimiz. Bular necha so'mdan? 60 ming so'mdan 60 bo'ladi. ming so'm. Xitoy varianti bular. Ajoyib ekan. Etiketkalar bilan ko'rib oladilar. Yine buni ham aytib Xo'sh, o'tib keting, yine bu yerda kurtkachangiz. Двойка o'xshaydi, eng bu. Bu тройка varianti Ha, bo'ladi. тройка mi? 250 ming so'm sotilgan. Hozirda скидка da 180 ming so'm bo'ladi. Shunday xo'sh, ishton ham hozirgi bahor havosina to'g'ri keladi bu narsalarimiz. Yana bor, so'rab kelsalar, размер larni, ranglarni topib beramiz. Shunday xo'sh, двойка chalarimiz bor. Buni ichi отдельный kofta, usti лён dan bo'lgan sarafon bo'ladi. Milliy Milliycha. kiyimlarimiz. Bulardan ko'p so'raydilar, kiygan dedim, xo'shra bo'lib turadi. Shuning uchun hozirgacha bizada hamma vaqt bo'ladi. Bular ham ranglarini ko'rsatib beraylik. Ranglari yine. Ranglar ham bor ekan. Ranglari bor. Iloji boricha размер topib beramiz. Bu narsamiz ham двойка variant bo'ladi. Kattaroq qizlarcha to'g'ri keladi. Ikkinchi klass qizlarcha 1 yoshdan. Bularni ham yana xo'shra ranglari ko'p, yana ko'rsatib o'tamiz. Bularni bahosi 80 ming so'mdan bo'ladi. Yine bularni rangini ko'rsatib o'taman. Bu yerda hamma rangi ochilmagan, ichonda qo'yibmiz. Ochiq цвет lari, oq цвет larigacha bor bulardan. Bularni ham ko'rsatib o'tamiz. Keyin eng uzunroq ko'ylak so'ragan qizlarimiz uchun shunday xo'sh variantli ko'ylakchalarimiz bor. Bularning bahosi 50 ming so'mdan bo'ladi. Размер larini iloji boricha topib beramiz. Buni ham ranglari bor. Размер lari topiladi. Boshqacha ranglar ham agar so'rasalar, qarab topib beramiz yana. Yuqoridagi futbolka, shortiklar. Bularni pullari har xil bo'ladi. Тройка variantlarimiz bor. Bular 100 ming so'mdan bo'ladi. Ichini mayskasi ham bo'ladi bu narsalarimiz. Shunday xo'shroy двойка chalarimiz 50 ming so'mdan bo'ladi. Yine har xil variantlari bor, 50 ming so'm. Jinsi shunday variantlari bor, bular 60 ming so'm. Yine pullari har xil bo'ladi. Katta-katta shunday 3-chi, 4-chi klass bolalar ham размер topiladi. Bularimiz 80 ming so'mdan bo'ladi. Katta-katta размер chiqadi maktab bolalar uchun. Qishki двойка larimizda скидка bo'lib turibdi. Bularimiz yana 110 ming so'mdan тройка bo'ladi. Bu narsamiz ham qimmat sotilgan, 280 sotilgan. Hozirda 150 ming so'm aytib beramiz. Bu ham тройка bo'ladi. Почти yori bahosi. Yori bahosi 50% скидка hisobi bo'ladi. Keyin bu yon tarafda yuqorida ko'ynaklaringiz bor ekan qizlarjonlar uchun. Ko'ylakchalarimiz har xildan bor. Pullari bularni 60 ming, 90 ming so'm bo'ladi. Ishning ko'ylakchamizdan ham hozir ko'rsatib o'taman sizga. Ichonda 90 ming so'mdan bo'ladi. O'g'il bolamiz двойка lari, расцветка lari bor. Bular 50 ming so'mdan bo'ladi. Bu yon qatorimdagilar jinsi varianti, bular ham 90 ming so'm bo'ladi. Bularni katta-katta размер lari bor, yana ham boshqacha ranglari bor. Kelsalar topib beramiz. Mini рубашка variantlarimiz ham bor. Bularni 170 ming so'mdan aytib beramiz. Bular тройка bo'ladi, katta размер lari topiladi. Yine bu yerda 5 ming so'mdan ham vajlaringiz bor ekan Bular hatto. 5 ming so'mdan chakalak ishtonchalarimiz bo'ladi. Yine bular panjalari o'zidan tikilgan bo'ladi. Kiyganda удобный bo'lib, oyoqlari siqib turadi. Bular 0-3 oy deb aytiladi. Bularning donasi 5 ming so'mdan. Tovari XB, ichlari tikilishi original bo'ladi. Bu narsalarni prostoy narsa emas, ko'rsatib o'tamiz. Sifati yaxshi narsalar, bular hammasi 5 ming so'mdan. Bizada keyin shunday xo'sh losinalarimiz bor. Bular sifatlarini ko'rsatib o'taman. Keng-keng chiqqan, tovar yaxshi, XB bo'ladi. Yine har xil variantlaridan bor. Bular hammasi 10 ming so'm. Подделка variant emas, o'zi yine tortganingizda o'zi bilinib turibdi bu narsalarimiz originalligi. Bular Toshkent variant bo'ladi, 10 ming so'mdan bo'ladi. Размер lari har xil bo'ladi, kelsalar topib beramiz. Keyin shunday Xitoy tursichalarimiz bor. Bularni original firmasi, prosto подделка emas. Bularni har bir ishining bir donasi 10 ming so'mdan bo'ladi. Bularni katta-katta размер larini ham topib beramiz. O'g'il variant, qiz variant, yana maychkalarimiz bor. Maykalarni yana har xillaridan bor. Bular dona firmaniki bo'ladi. Hammadan baho so'rashtirib kelaversinlar. Bizdan 10 ming so'mdan donasi. Bularni vibullari yana ikki qator etib qo'yibmiz. Ko'rishingiz mumkin 10 mingdan. Keyin bizada shunday komplekt variantlari bor. Shunday komplektlarimiz bular 15 ming so'mdan bo'ladi. Yine ham usti ham tek 15 ming so'm bo'ladi. İçana giring. Tinchaki. Keyin futbolkalarimiz bor. Ina Xitoy bo'ladi bu narsalarimiz. Xitoy variant etiketkalar bilan ko'rsatib o'tamiz. Bular 1 yoshdan 4 yoshgacha bo'ladi. Размер i puli 20 ming so'mdan bo'ladi. Ina variantlar, rasm ranglari bor. Bu yoqda ina qiz bola. Bular eng kichik размер lari ina 1 yoshdan 4 yoshgacha ina to'g'ri keladi. Ranglarni istalgan rangda topib beramiz. Keyin bu yoqda ina 40 ming so'mlik qatorimiz ham bor bizada. Endi 40 ming so'm shuni xo'sha Xitoy ko'ylaklarimiz bor. Bular 40 ming so'mdan bo'ladi. Keyin shuning двойка larimiz bor bizada, xo'sha ina shortkichalari bilan bu narsalarimiz puli 40 ming so'mdan bo'ladi. Kattaroq 5-6 yosh bolalara, sunnat to'ychilara deganlara ishini xo'sha variantlarini aytib bu narsani. Bularni ham puli 40 ming so'm bo'ladi. Kelib tovarni ushlab ko'rsalar, o'zlari biladi, hibi yumshoqqina hibi narsa bo'ladi bular. Keyin hozirgi погода ga mos ishining ko'ylakchalarimiz bor yana. Bular bahosi 40 ming so'm bo'ladi. Ham bular простой ya ishlab chiqarish emas, hammasi фирменный narsalar. Kelsalar modalarni Qalin ko'rsalar. Variant o'xshaydi, qalinroq. Hozirgi baho emas. Shuni погода larda полный kiyib biladilar, issiq sovuq. Keyin bu yoqda sport formalarimizdan har xil topiladi. Katta-katta размер lardan chiqadi bularni. Bularni bahosi ham 40 ming so'm bo'ladi. Mana futbolkalarimizni ishining nelari bor, расцветка lari bor. Bularni ham katta-kattalari bor. Kattaroq bolalar uchun ham размер i to'g'ri keladi. Bularni bahosi 40 ming so'mdan bo'ladi. Keyin bu yoqda 50 ming so'mlik short variantlarimiz, chorug' variantlarimiz ko'p. Boshini endi qiz bolalarni qo'yganmiz. Bu yoni yana o'g'il bola bo'lib ketadi. Размер larini topib beramiz istagancha. Ulug'i, kichili bular o'g'il bola variant. Bu yoqda mana Xitoy двойка larimiz bor. Bular цвет sal ochiqroq bo'lgani uchun bu yoqda qo'yibmiz, so'roq odamlarga beramiz. Bularning ham размер lari bularni где-то 6-7 yoshgacha to'g'ri keladi. Bu pachkani размер i puli 50 ming so'mdan. Xitoy narsalar etiketkalarni bemalol ko'rib, solishtirib kelsalar bo'ladi. Bulardan ham ranglari bor. Keyin Shu yerdagilar hammasi 50 ming so'mdan, bular o'zi. Hammasi 50 ming so'mdan bo'ladi. Yana tepa qator hammasi 50 ming so'mdan. Bir-biridan qo'sha variantlari ko'p. Bularni kelsalar o'zlari ko'rib, tanlab oladilar. Har xilidan bor. Shortikchalarimiz ham yana bularning выбор idan ko'p, kelsalar ko'rsatamiz. Shunday qo'sha trikolarimizdan bor. Bularning sifati a'lo bo'ladi. Простой narsa bo'lmaydi. Фирменный narsa bo'ladi hammasi. Bularning ham puli 50 ming so'mdan, katta-katta размер lar ham, kichkina размер lar ham topiladi. Keyin bizlar kattaroq qizlar uchun ishining 90 ming so'mda ishining бридж variantlari bor. Bularning ham размер lari bor, topib beramiz desalar. Keyin kattaroq qizlar uchun bizada shunday xo'shak kilotlarimiz bor. Bularni uzun-uzun qizlarcha размер lari topiladi. Pullari hammasi 80 ming so'mdan bo'ladi. Размер lar juda-juda ko'p, istalgancha topib beramiz. Bo'yi uzun qizlar ham bemalol 6-7 klass qizlar kelsa ham bulardan размер bemalol topib berib bilamiz ular. Puli 80 ming so'mdan bo'ladi, hammadan arzon bo'ladi. Keyin bizada ishining chavurlarimiz ham скидка. Bularni hammada 150 ming so'mdan olib ketib turibdilar. Aynan modalarini ko'rsalar. Modalarni ko'rsalar biladilar. Hammada 150 ming so'm sotilib turibdi. Скидка bo'lgan yerda 100 ming so'm bor. Bizada 80 ming so'mdan bo'ladi bular ham. Keyin qo'sha ishining futbolkalarimiz bor. Bular уже 4 yoshdan 7 yoshgacha to'g'ri keladi. O'g'il desa o'g'il, qiz desa qizlari bor. Yana размер ma размер taxlab qo'yibmiz. Hammasidan necha yoshda desa ko'rsatib o'tamiz. Mana o'g'il bola variantlari ham bor, и qiz bolalar ham bor. Endi shortikchalarimiz bor. Bu shortikchalarimiz 30 ming so'mdan bo'ladi. Размер lari bor. Xohlagancha topib berib bilamiz. Keyin ishining shortikchalarimiz bor. Bularning ranglari, размер lari topiladi. Bular hammasini bahosi 50 ming so'mdan bo'ladi. Bular 4-5 yosh qizgacha to'g'ri keladi rang-baranglarimiz. Bulardan ham kelib turib yoshini aytsalar, размер larini topib beramiz. Endi ichanda ishining xo'shay тройка larimiz bor. Endi o'zlarini jaketchasi, chovuri, xo'shay ko'ylakchasi bo'ladi. Bularning bahosi 130 ming so'mdan bo'ladi. Bemalol. 4-5 yoshgacha razmer topiladi. Xohlasalar shini yana розовый variantidan bo'ladi. Bularni yana yaqinroq ko'rsatib o'tamiz yana. Bular hamma biladi. Boshqalarda qimmat sotiladi. Bizda 130 ming so'm bo'ladi bahasi. Kattaroq qizlar esa men тройка variantim bor. Bular ham xo'shroy bo'ladi. Bu katta pachka hisoblanadi. Bularimiz 140 ming so'mdan bo'ladi. Xo'shroyina koftasini o'zini yaqalari bor. Bemalol kelib, tovarlarni ko'rib, sifatini ko'rsalar bo'ladi. Yine jaketlar ham xo'shroy ishlangan bularni yine. Yine koftalarni ham ko'rsatib o'tsangiz, xo'shroy etib kiyizadilar. Bularning puli 140 ming so'mdan bo'ladi, adashtirmasinlar. Keyin bu yerda yana o'g'il bolalar uchun ham bor. Shuni xo'shroy тройка larimiz bor. Bular 90 ming so'mdan bo'ladi. Yine ichlar ham bor bularni. Ichlaridan ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'shroy oq nara bo'ladi? Mayska bo'ladi. Bular endi futbolka bo'ladi. Bular ham 90 ming so'mdan bo'ladi yine. Buni ham razmerlari topiladi. Keyin yine shuni xo'shroy Shunday bor yine. Bular 60 ming so'mdan qiz, o'g'il razmerlari topiladi. Kelib so'rasalar topib beramiz. Bularning bahasi 60 ming so'mdan bor. Endi shuni xo'shroy ko'ylakchalarimizdan bor yine. Bularni ko'chirib ko'rsatib o'taylik. Ichanda bularning razmerlari bor. Keyin bu yerda yine oylikchilar uchun 1 yoshgacha shuni xo'shroy тройка larimiz bo'lib bitadi yine. Kiyilganda xo'shroy turadi. Yine yenglari uzun bo'ladi bularning. Yine shu turishi bizada 60 ming so'm. Shuni вешалка lari bilan paketga solib beriladi. Вешалка lari o'zi bilan bo'ladi bularni. Тройка si 60 ming so'm. Тройка si 60 ming so'm. Ajoyib ekan. Endi Xitoy narsalari ham bor. Yine etiketkalarni ko'rsatib o'tayin. Shuni xo'shroy yine 1 yasharlara, oylikchilara hozirgi salqinda yine qidirib turibdi o'zining modalı yine kisalari bor har nima Gezganda shunday xo'shroy bo'lib turadi. Shuni endi двойка miz bizada 50 ming so'm. Xitoy narsasi, tovar yaxshi, простой emas. Ushlab ko'rgan odam, buni kiydirib ko'rgan odam biladi. O'zingiz ham bir ko'ring. Yoqimli narsa. Dim yoqimli. Muloyim narsa. ekan. Bolani tanasini yoqadigan narsa. Shuni ko'ylaklarimiz hozir trendda dim-dimni ko'p olib turibdilar. Chunki bu ham ko'ylak, shuni ham кофточка bo'lsa, ham sarafan bo'ladi. Bular ham shuni вешалка lar bilan beriladi. Kiyilganda xo'shroy bo'ladi. 50 ming so'mga ikki narsa, ham sarafan, ham kofta oladilar. И xohlasa shuni ayttirib kiyizadilar, xohlasa oddiy niyat bilan Брюк kiysalar bilan ham bo'ladi. kiysa bo'ladi narsa Ava, koftasi. almashqin ham kiysa bo'ladi. Keyin bizada yana 1 yoshgacha shunday xo'shroy двойка larimiz bor. Yana hozirgi погода ular yeng katta giypirmaydi hali. Ishini yubka, yeng uzun variantlarimiz bor. Puli 40 ming so'mdan. Расцветка lari ko'p bularni ham yana. Yana ochilmagan расцветка lari dim-dim ko'p. Kelsalar ochib beramiz. Bular shuni вешалка lar bilan sotiladi. Yumshoqqina razmerlari 1 yoshgacha to'g'ri keladi oylikchilardan. Shuni xo'shroy pijamachalarimiz bor bular. Ishtoni bilan bo'ladi. Bularning bahasi 40 ming so'mdan. Xitoy narsasi bo'ladi, O'zbekiston emas. Xitoy kelsalar, tovar ushlab ko'rsalar biladilar. Keyin bizada hozir скидка bo'lib turgan shunday xo'shroy двойка larimizdan bor yana. Xo'shroy chovurchalari bilan yeng uzun, xohlasalar yeng kalta varianti bo'ladi. Yeng kaltalarini ham ko'rsatib o'taman sizga. Yeng kalta varianti bahasi 1 bo'ladi. Shu turishi 60 ming so'm bo'ladi hozir. Ko'chada ko'rganingizdek bir chovurni ya shortikni o'zi 50 ming so'mdan sotilib turibdi yine. Lekin bu yerda yana tayyor лук ini 60 ming so'm aytib oladilar. Buni ranglari, расцветка lari dim-dim ko'p, o'zlari kelib, tanlab olaveradilar. Shu oraliqda ishining двойка man maqtab o'tayin. Xitoy narsamiz bo'ladi, razmerli bo'ladi bu narsalarni. Buni 3 xil rangi bor. Фиолетовый bilan коричневый ranglari ham bor buni. Shuni bularni kelsalar razmerlarni topib beramiz. Ishining xo'sh, yumshoqqina xil narsa. Tovarni ko'rsin yaqindan dim ajoyib Dim narsa. ajoyib ekan. Yozda kiysa. Kiyizganda, ava, kiyizganda baloni dallatib bermaydi. Xivi bo'lgan hisobini kiysalar o'zlarini ham yoqadigan narsa. Hazrat kiyizadi. Buni hozircha 3 xil расцветка si bor. Razmerlarni topib beramiz. Keyin bizada shunday narsalarimizdan bor yana. Shunday двойка chalarimizdan. Bular puli 80 ming so'mdan. Ranglar juda ko'p. Shu narsani 70 ming so'mga tushgan varianti ham bor. Bundan ko'rsatib o'taylik obunachilaringizga. Mana shortikini uzun varianti bor, shortikini kalta varianti bor, razmerlari bor. Bular 70 ming so'mdan bo'ladi. O'zlari kelsalar, ko'rib, yana bemalol saylab oladilar. Ranglar juda ko'p bu narsalarimizni. Xo'sha расцветка lar kattaroq qizlar ham yana topiladi. Juda ajoyib narsa. Tim xo'sha bo'ladi. Ekan shu. O'zlari kelsa yana ham ko'rib oladi. Man ochiqroq цвет kiyaman deganlar uchun yana ochiqroq цвет larimiz ham ulug'li kichik расцветка lari, ranglari bor. Keyin bu yerda yana ham ishining xo'sha ishin narsalarimizdan bor. Yana kamzolarimizdan. Bularni ham 1 yoshdan 3 yoshgacha bemalol razmeri to'g'ri keladi. Ham o'zini oddiy koftachasi bor, ham ishni sarafani bor yana. Bularni puli 90 ming so'mdan bo'ladi. Kelsalar razmerlarni topib beramiz. Hozircha ishining rangi bor, розовый цвет i и razmerlari bor. Kelsalar qarab beramiz. Bu yon tarafimizda yana xo'sha ishining o'g'il bolachalar uchun yana buni ranglari ko'p. Bular двойка hisoblanadi. O'zini oddiy koftasi, ustida ishni xo'sha сарафанчик i bo'ladi. Bularni bahosi 60 ming so'm bo'ladi. Bular Xitoy narsasi, yana etiketkalarini ham ko'rsatib o'taman. Xitoy hammadan ko'rib, baholarni so'rab kelaversinlar, 60 ming so'm topmaydilar. Mana yana xohlasa yana ko'k цвет laridan bor, ochiqroq цвет laridan bor yana. Bulardan ham razmerli bo'ladi. Razmerlarni qarab beramiz. Keyin bu yerda hozirgi погода ga o'g'il bolalar uchun shunday двойка chalarimizdan bor yana. Bunisi 50 ming so'mdan bo'ladi. Яка li varianti bo'ladi. Bu ham 1 yoshgacha to'g'ri keladi. Bu narsamiz 40 ming so'mdan bo'ladi. Buni ham ranglari, расцветка lari ko'p bo'ladi. Kelsalar bemalol o'zlari tovarini ushlab ko'rib, bemalol olaveradi. Yoqimli narsa. Eng главный si bolaga allergiya toshirmaydigan narsa bular. Shuncha qo'rqmay kelib olib ketsalar bo'ladi. Keyin bu yerda ishining luklarimiz bor yana. Bu yoqda sizga ko'rsatdim o'g'il qiz bolasini, bu o'g'il bola varianti. Yana bular shu tayyor luki 60 ming so'm bo'ladi. Ham ishining kalta shortik varianti bor, ham sal uzunroq shortik varianti bor. Razmerlarni topib beramiz. Xohlasa undan, xohlasa bundan. Bular razmeri 1 yoshdan 4 yoshgacha razmeri to'g'ri keladi. Kelib so'rasalar, выбор larimiz ko'p, o'zlarini yoqqan bahoda yana kelishtirib qo'yibmiz. Xohlasa yo'q, menga hozir salqin desalar, men ishtani sal uzunroq variantini aytib beramiz, lekin pul o'zgarmaydi. Shu turishda 60 ming so'm bo'ladi. Razmerlar ham bor bu narsamizda. Keyin ishini xo'shaydi двойка chalarimizdan keyin bizlar hozir hamma yoqtirib olib turgan narsa bular. Yine shortiklarni ham ko'rsatib o'tayin sizga. Xo'sha ishini shortikchalar bilan yine lukatib kiyilgan, tayyor kelgan bular. Shu turishi 70 ming so'mlar. Yechida topmaydilar. Xitoy etiketkalar bilan ko'rib, yana bir bor aytaman, etiketkalar bilan ko'rib kelaversin. Xitoy original narsa bular. Razmerlari 5-6 yoshgacha to'g'ri keladi. Kelsalar o'zlari yoqtirib ko'rsatamiz. Shuni тройка variantlarimizdan bor. Bular тройка bo'ladi. Ishini shortikka, kalta shortik bo'ladi. Ustida ishini рубашка si bo'ladi. Ichida yana eng kalta futbolkasi bo'ladi bu narsalarimizni. Shu turishi, shu 3 vaji bizada 100 ming so'm bo'ladi. Lekin agar addini tuzaman desalar ham 100 ming so'm topmaydilar. Shu 3 vaji bizada 100 ming so'm bo'ladi. Mana sal salqin deganlar uchun 100 ming so'mdan ishining eng uzun varianti bor. Рубашка si eng uzun bo'ladi, и chavri bo'ladi yana. Sal salqin havo ishlatib kiymaklarini bularni bahosi ham 100 ming so'm bo'ladi. Xohlasa mini variant aytib olsalar bo'ladi. Hali salqin deb ko'p klientlar bizdan eng uzun narsa hali xarid etib turibdilar. Ishining тройка variantlarimizdan bor. Xohlasa ishini тройка larimizdan ko'rsatib o'tamiz. Bularning har xil modellaridan bor. Ishini xo'shay тройка larimiz bizada 280 sotilgan, hozir скидка bahoda 180 ming so'mdan. Jinsi variant o'xshaydi, Bu o'zi ham jinsi kostyum variant, ajoyib. Usti ina, usti ham jinsi variant, и ishton ham jinsi bo'ladi. Dim Ichida ajoyiblik. Koftasi ham dim ajoyib narsa. Bu narsa ushog'i odamga dim yaqaton narsa bu. Giyan odam shu narsalardan olib ketadi. Bularni выбор lari dim ko'p. Har xil modelidan bor. Bularni hammasini скидка bahatib berib turibmiz. Üzerine pullari yozilgan. Kelsalar bemalol ko'rib olsalar bo'ladi. Buni modellari dim ko'p, размер lari ham bor. Istagancha topib beramiz, qo'ldan kelgancha. Kelsalar bemalol ko'rib o'tadilar. Pastki qatorimizda sal yoshi kattaroq bolalarimiz bor, maktabga borgan bolalarimizga to'g'ri keladi. Bular ham Рубашки. тройка varianti. Тройка mi bular ham? Bular ham тройка bo'ladi. Yine 100 ming so'mdan bo'ladi. Katta размер lari bo'ladi bu narsalarimiz. Yine. Man hozir kichkinalarini ko'rsatibman. Lekin yine kattalar ham bo'ladi. Yine Yakasini ochib ko'rsataman. Bular hammasi тройка variant bo'ladi. Ko'rib turganingizdek katta размер lar ham bor bu narsalardan. Xohlasa ulli kichik bolalarni bir xil etib kiyintirsalar bo'ladi. Hozir to'y mavsumi bo'lgani uchun to'ylarga ko'pincha ishini narsalar olib turibdilar. Bularni ham tayyor лук etib bizatib qo'yibmiz. Kelsalar xo'shayatib, shunatib tuzib beramiz. Yoshidan qat'iy nazar. Ulli bolalar ham, kichik bolalar ham bir xil etib tuzib bersak bo'ladi. Расцветка larimiz bor bu narsalardan. Shuni xo'shay двойка chalarimiz bor. Bular tayyor o'zi ishlatib keladi. Bularni ranglari, размер lari bor. Topib beramiz. 2 bolam bor, 3 bolam bor deganlar uchun ham bemalol shunilardan размер topib beribmiz. Puli 90 ming so'mdan bo'ladi. Shuni xo'shay тройка variantimiz bor. Bu sal boshqacharoq bo'ladi. Yine bundan ko'rsatib o'taman, yine shortikchalari bilan. Buni katta katta bolalar размер i to'g'ri keladi. 3 4 klassgacha размер i to'g'ri keladi. Hozirda ikki xil цвет i bor yine. Bular 110 ming so'mdan bo'ladi. Kelsalar, yoshini aytsalar, размер topib beramiz bu narsalarimizdan. Keyin kattaroq bolalarim bor deganlar uchun ishi narsalarni kichiklar ham, kattalar ham bor. Bemalol 3 4 klassgacha размер lar to'g'ri keladi. Buni расцветка larini ko'rsatib o'taman. O'zlari videoda ko'rib, yoqtirib, qaysidan desalar, kelsalar topib beraman. Har xil modellaridan bor, iloji boricha topib beramiz. Размер lar bor. Bular hali bugun keldi. Успеть etsalar, yine har xildan bor, topib beramiz yine. Ko'rsatib o'taman. Bular 3 4 klass bolalarcha to'g'ri keladi. Yine har xil modellaridan bor bularni. Keyin shunday тройка variantimiz bor. Buni sifati a'lo darajada bo'ladi. Yine kattaroq bolalar ham yine to'g'ri keladi. Buni размер i yine futbolkalarni ham ko'rsatib o'taman bu narsani. Bularning bahosi bizada 170 ming so'm. Yine etiketkalar bilan ko'rib, bemalol solishtirib kelsalar bo'ladi. Hammani bizada arzon. Keyin katta-katta bolalar uchun bizadan ko'p so'raydilar. Shunday yine двойка larimiz bor. 6-7 klass bolalarga to'g'ri keladi. Shu turishi yine 90 ming so'm bo'ladi. Ham koftasi, ham shortiki bo'ladi. Shu ikkisi 90 ming so'mdan aytib beramiz. Shu bemalol kelaversalar bo'ladi. Bizada chaqaloqlarimiz uchun shuni xo'rroy komplektchalarimiz bor. Yine ichida 5 vaji chiqadi. Yine ichida pamperslar necha chiqadi bu narsalarimizni. Shu 5 narsasi ataga 30 ming so'm. 5 dona tovar hibi bo'ladi, past ochiq bo'ladi. Bemalol kelib, tovarni ushlab ko'rib olsalar bo'ladi. Домашний ham giyizmaki ajoyib narsa, quruq dasturxonda yurmaydi. Bu narsalar giyizmaki удобный narsalar. Keyin agar ber olib boraman desa, dasturxoncha apkalarimizga shuni xo'rroy ko'ylakchalarimizdan bor. Bularni ishtoni bilan. Bular ham arzon qo'yilgan, hammada arzon qo'yilgan. Shu turishi 40 ming so'mdan. Ham shu paketi, вешалка si, двойка si 40 ming so'm bizada. Xohlasalar o'g'il bola uchun ham variantlarimiz bor. Buni ham ranglari juda ko'p. Kelsalar ko'radilar o'zlari. Har xilidan bor bu narsalarimizni. Yo'q, men chaqaloq kiyim olib boraman deganlar uchun shuni xo'rroy. Тройка hisobi bo'ladi, chunki ishtoni, ko'ynaki и to'ppisi. Bularni yaxshi tarafi bodisi o'zi bilan. Роддом chilar ham o'zlari oson yaxshi bir xil kiyib qo'yadi. Bodisi bor. Bodini 50 ming, 30-40 ming so'mdan aytib qo'ymaydilar. Endi bizlardan bodilarimiz 25, 30, 40 ming so'mdan bo'ladi. Отдельно sotib qo'ymaydilar. Tayyorini 50 ming so'm, 40 ming so'm aytib oladilar bu narsalarimizni. Keyin bu yerda новорожденный larimiz juda ko'p. Роддом chapkalarimiz, hamma ishini ichidan bitirib ketsalar bo'ladi. Shuni ishi turishi, hamma narsalari bilan 7-8 vaji bilan chiqadi bu narsalarimiz. Ko'p odam biladi, o'g'il qizlar bor. Bu narsalarimiz puli 60 ming so'm bo'ladi. Bunda ham ishton bo'ladi, ham ko'ynak bo'ladi, bodisi bo'ladi, adikchasi, to'pchasi, qo'lliqchasi, hamma vaji o'zi bilan birga shuncha narsasi ataga 60 ming so'm bo'ladi. Bu narx boshqa yerda topish qiyin. Yana yozuvlari bilan ko'rsinlar, 5 bloklarni ham surishtirib kelaversinlar, minimum baho topmaydilar hech yerda. Bizada 60 ming so'm bo'ladi bahosi. Keyin qo'shay modellarimiz ham bor. Buni ham o'g'il qizi har xillaridan bor yana. Роддом uchun ham yaxshi, подарка uchun ham, giyizmak uchun ham dim zo'r narsa. Bu narsalarimiz ham bahosi 60 ming so'm bo'ladi. Keyin hozir bahor sezoni, 3 oydan keyin giyizmakka vash topmaydilar. 3, 4 oy, 5 oy, 6 oyliklar полный to'g'ri keladi. Bular тройка varianti 70 ming so'm bo'ladi. Buni o'g'il ham, qiz ham расцветка lari dim dim ko'p bo'ladi. Bularni ochilgandan hozir sizga ko'rsatib o'taman. Bular hammasi тройка variant. O'g'il bolalarimiz xafa bo'lmasligi uchun o'g'il bolalar ham ranglari, расцветка lari dim ko'p bo'ladi. Va bularni ham shu paketi вишерка lar bilan beriladi. Bularni ochilgan variantlari ham yine Kostyumchik, бантик. Роддом dan chiqarmagandim xo'shay narsa. Bularni ham kichik, katta размер i bo'ladi. Kimdir yiroq, kimdir ozginroq tug'adi. Shuning uchun размер lari bu. Mister bo'lib chiqadi ekan. Mini variantlarimiz ham bor. Hozir bahor sezoni, yumshoqqina tovardim, ajoyib yaqinroqdan ko'rsating. Shu narsani kelib ushoq ko'rgan odam yoqtiradigan narsa. Shunday yumshoqqina, hazat muloyimgina ketadigan ekan. narsa bu narsa. Giya odam shu narsani O'zingga muxlisi ketadi bo'ladi. ekan uni. Tovardim ajoyib narsa bu narsalarimizni. Bu yoqda kichikroq bolalarimiz uchun hali salqin bo'lgani uchun hali bizada вязаный narsalar ham ko'p so'rab turibdilar. Bu narsani yana hamma biladi, juda qimmat sotiladigan narsa. Yine bularni baholari ham qimmat bo'lgan. Hozirda bizada скидка bahosida 70 ming so'm bo'ladi. 70 ming so'm. Lekin boshqa yechida ming 70 ming so'm ham вязаный narsa topilmaydi. Скидка bahoda ham 100 ming so'm aytib berib turibdilar. Mana o'g'ila, qiza расцветка lar dim ko'p. Kelsalar bizadan 70 ming so'mdan oladilar. Şimdi xo'shay тройка variantlarimiz ham juda qimmat sotilgan. Hozir скидка da hali giyizib bo'ladi bu narsalarni. Chunki hali yomg'ir sezonlarimiz oldimizda. Jaketini o'zidan boshqa narsalar bilan giyiziladi. Yine ichi ham bor bu narsani тройка variant bo'ladi yine. Bu narsamiz ham hozir 100 ming so'mdan bizada. Lekin 160 ming so'm, 140 ming so'm sotilgan. Hozir 100 ming so'm aytib beramiz. Arzongina ekan. Тройка da. Lekin boshqa endi baho скидка da ham topmay turibdilar. Chunki o'zlarimizga kelib aytadi, sizda 100 ming deb aytdingiz, bering, avida qimmat ekan deb keladilar. Shuning uchun bemalol qo'rqmang, kelaversalar bo'ladi. Yana bu yonimizda yana har xil роддом uchun har xil narsalarimizdan bor. Bular ham yana kostyumchiklar deymilar, роддом dan chiqish uchun yana har xilidan bor. Ichida hamma narsasi bo'ladi. Bular 0 dan yana 12 oygacha to'g'ri keladi. 100% paxta qog'ozlari bilan ko'rsatib o'ting yana. Ko'rgan odam bir ko'rganidan уже biladi. Bu yerda endi замок lari bor. Замок ini ochib ko'rib, tovarni ushlatib ko'ramiz. Yoqtirib, bir odam yana ham kelib добавка sini oladilar almashgina deb. Keyin bizada har xil bodichalar bor. Bodichalarimizdan har xil размер laridan bor. Bularimiz qimmat bo'lmaydi, 30 ming, 40 ming bo'ladi. Undan qimmati emas. Va har xilidan bor. Agar kelsalar, o'g'il uchun ham, qiz uchun ham topadilar. Yine ko'rib turganingizdek bizada chaqaloqlarning komplektlari ham bo'ladi. Bular ham firmasi original Mustafa firma bor, e-Friends firmalarimiz bor. Kelib tovarlarni ushlab ko'rsa bo'ladi. Bularning ichida 7-8 предмет chiqadi. Bir chaqaloqqa nima kerak bo'lsa hamma narsasi chiqadi bularni. Bularning bahosi 50 ming so'mdan bo'ladi. Faqat bu yerda Friendsimiz bor. Friendsimiz 60 ming so'm bo'ladi. Faqat Mustafalarimiz 50 ming so'm bo'ladi. И bizada роддом сумка larimiz ham bor. Прозрачный larimiz ham bor. Bular yana shu uchisi bir komplekt hisoblanadi. Bular bir komplekti bizada 40 ming so'm bo'ladi. Boshqa yerlarda 60-70 sotilib turibdi. Bizada shu uchisi 40 ming so'm bo'ladi. Keyin ishining kichkina sumkachalarimiz ham bor. Yana o'g'il kuzatib beramiz anachalari. Bular ham 40 ming so'm. Bir yerga borganda ishtoncha yo bo'lmasa butilka solish uchun удобный bo'ladi. Bular ham bahosi 40 ming so'mdan o'g'il kizlasalar bor. И katta sumkalarimiz bor dafalarda. Bu sumkalarimiz 50 ming so'mdan bo'lib o'tadi. Ichi astarli variant, без astar emas, astari bor va hammasi расцветка lari bor. 50 ming so'mdan bo'ladi. Ichlari kengina bo'ladi. Mana bir dona emas, sal ko'proq bo'lsin desa, набор sumkalarimiz bor. Набор sumkalarimiz bizada 150 ming so'mdan bo'ladi. Mana katta sumkasi, kichkina sumkasi, и butilka salatoni bo'ladi. И ichida komplektini kulinkasi chiqadi. Ver borgan vaqtida bolasini pampersini almashtirish uchun. Shuni ryukzaklarimiz bor, analarimiz uchun. Bu ham 150 ming so'mdan bo'lib o'tadi. И sifatlari zo'r, kisalar ham ko'p bo'ladi, tovar ham original, gasalar o'zlari ushlab ko'rib biladilar. Keyin bizada pledchalarimiz bor. Bu pledlarimiz 70 ming so'mdan, роддом uchun yaxshi. 1 yoshgacha полный ishlatadi, razmerlari katta chiqadi. Xohlasalar полотенца larimiz ham bor. Bu ham 60 ming so'mdan boshlab bahosi ko'tarilib ketaveradi. Sifatiga qarab o'g'il, qiz yana har xilidan bor. Роддом uchun bizada har xil to'ppilarimiz, носки chalarimiz, adikchalarimiz, go'tliklar, har xil narsalarimiz bor. Pastki qatorda ishtonchalari, har xil ishtonshalaridan bor. Bular ham yana gasalar, ranglarini qarab beramiz. Распашонка si deymi, to'pichalari deymi, hamma narsasini endi qo'shayotib komplekt tuzib beramiz домашний. Bemalol kelaveradilar.